Hasan, o'g'ilmi, qizmi? Voy-ku, tabriklayman, o'g'il ekan. O'g'il. Ya, bu qizingizga nima balo bo'lgan? Men unga qiz tug'dirdim-ku. Dada, vaqtsa buzildi. Ketdik, bo'kib limonad ichamiz. Bo'pti, jirag'ay qizim, o'zlaringiz olib chiqaringizlar. Yo, tavba, nima qizmas o'g'il deb xafa bo'lgan odamni birinchi marta ko'rishim. Dada, ozgina suyanay. Nima aytaman, ho'kiz jegan ichganga suyan bolam. O'zi charcha o'tiribman, o'g'lim. Qizim yana o'tirasizmi, bo'ldi tushasizmi? Yo'q, tushmayman. Xo'p, nervish qilmang, bo'ynimizga botib ketmagan bo'lsa, bo'ldi qizim. Ye, buni qaranglar, qizsan keragi yo'q degan odamga qizimsiz hayotni keragi yo'q bo'lib qopti-ku. Dada, aqlni futbolga boraman, ha? Ha, ho'kiz tursa borasan, zing'illab. Ha, eshitishimcha qizlarning orqasidan yurarmishsizmi? Nafaqat yuraman, kerak bo'lsa yuguraman. Nimaga? Dada, yetolmagan kalka. Yetolmagan. Ana ko'rdingmi, hozir yugurmasam yetolmayman. Bek aka. Qo'limga qo'y, qo'limga ko'zing bormi? Akangga ber. Bitta suv deb qo'yolmaysizlarmi? Ho'kizday bo'lib, bor qirda ekan. Og'iz ochiqlar. O'zim yaxshilab qo'limga suv qo'yib qo'ytinglar, qizim. Ha, qo'limga. Qo'limga. O, ana bahanada boshim ham toza bo'ldi. Asal qizim, turg'ib bitgan foydasi. Uncha ko'plar turasiz bu oshnangizni, o'g'lingizdan nima farqi bor? Farqi qiz bola otaga, o'l bola xotinga mehribon bo'ladi-da. Tilla qizim, shikolat abirsam yeysanmi? Ha, yeyman. Kichcha, sen ham yeysanmi? Yo'q, yemayman. Ha, to'g'ri qilasiz. Siz shundog'am dadamdan birini yedingiz. Ayang buni tan olsa ham qizim seni dadang tuqqanda.